Joriy yilning 23-sentyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektori, ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Namangan viloyat bo'yicha boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilib, unda 22-sentyabr kuni Kosonsoy tumani Alisher Navoiy ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtida Jiguli rusumli transport vositasini to'xtatib, hujjatlarini so'raganda, haydovchi qalbaki haydovchilik guvohnomasi taqdim etgani uchun unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasi 2-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini jarima maydoniga joylashtirganligini, shundan so'ng fuqaro uning xizmat joyiga kelib, qalbaki haydovchilik guvohnomasi bo'yicha to'plangan hujjatlarni tergov organlariga yubormaslik hamda avtomashinasini jarima maydonidan chiqarib berish evaziga 150 AQSh dollari miqdoridagi pullarni pora tariqasida taklif qilayotganligini, fuqaroning ushbu harakatlari noqonuniyligi hamda bu holat jinoiy javobgarlikni keltirib chiqarishi to'g'risida uni bir necha bora ogohlantirsa-da, fuqaro takroran pora taklif qilib kelayotganligini bildirib, ushbu shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Xodimning bildirgisiga asosan shu kuni shaxsiy xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir belgilanib, o'tkazilgan tadbir davomida bildirgida nomi keltirilgan fuqaro yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi binosi yaqinida inspektorga 100 AQSh dollari hamda 600 ming so'm pullarni pora tariqasida bergan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlanib, holat yuzasidan tegishli tartibda protsessual hujjatlar rasmiylashtirilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.